Ina, stabilizatorimizdan установка etdik. Bu stabilizatorni qo'yishimizdan maqsad ina davlat tokimiz qish oyi past tokni, ina 177 turgan tokni 220 chiqarib berib turibdi. Strelok degan stabilizator 1 yil narsa bor ekan garantiyasi. 45 dan ko'tarib beradi ekan bu tok 45 vatt tushgan taqdirda. Unda simlarni ham o'zgartirdik ina. Bu yerlar avtomat qo'yilmagan, iloji boricha avtomat qo'yinglar uchirishganlara. Şimdi tokdan muammo bo'lib, tok past bo'lib qiynalib yurgan bo'lsa, tanishlara yerib qo'yarsa bizni videoni. Şimdi stabilizator 300 dollar ekan bu. Garantiyasi 1 yil ekan. 15 bu 20lik, bu 15lik qo'ysangiz 15lik puli 1 million разница si. Iloji boricha 20lik qo'yish kerak. Tokni cheklam kam bo'lsa, stabilizatorni ham ishlash prinsipi sal kamaladi baribir. Tok yarima yari keladigan bo'lsa 50% ishlaydi masalan. 20lik qo'ysangiz 10lik 10likni effektini beradi. Shuni evazina stabilizatorni sal kuchliroqidan qo'y.